Assalomu alaykum aka ukalar, zo'rmisiz, salomatmisiz, zo'r yuribsizlarmi? Mana Hisori to'g'li bo'g'oz to'g'rilarimiz yetib keldi. Marhamat. Kimga yoqsa bemalol aloqa chiqishlaringiz mumkin. Bittadan like oladiganlar bo'lsa yozib qoldiringizlar kommentda. Bizda har doim bo'ladi, ishimiz boshlandi, yaxshilari kelyapti. Yomoni qoladi. Ichida 3 dona yomon xunuk jini uzun qo'zilarimiz bor, ular qoladi. Hammasi to'q bo'g'oz, xudo xolasa. Itlari, holatlari yaxshi. Narxlarni kelishtirib beramiz. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaveringizlar. Bizda har doim bo'ladi. Sonlari cheklanmagan miqdorda. Xudo xolasa. Qo'chqor qo'zi deysizmi, urg'ochi bo'g'oz to'g'li deysizmi? Yetkazib beramiz. Puliga keladigan bo'lsak, 4,5 million so'mdan bo'lsa bir joyda sotib beramiz. Like bosishni unutmangizlar. Oladiganlarga tashab qo'yingizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.